Futbol millionlar o'yini sifatida e'tirof etilgan. E'tirof etiladi ham. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, bu sport turini, aniqrog'i, bu so'zni McDonald's va Coca-Cola so'zini biladigan odamlardan ko'proq odam bilar ekan. Turfa olam, hozirgi videorolikida sizga mazkur sport turi haqidagi 10 ta qiziqarli faktni namoyish etadi. Futboldagi ole-ole hayqirig'i Ispaniyada o'ylab topilgan bo'lib, bu so'z odatda Flamengo raqsi davomida ishlatilgan. Ole-ole so'zi tarixini mutaxassislar shunday izohlashadi. Bu so'z Ispaniyani 8-asrda bosib olgan arablar tomonidan Ispaniyaga olib kelingan bo'lib, u Alloh so'zidan olingan. Mashhur qo'shiqchi Julio Iglesias o'spirinlik davrida futbolchi bo'lgan, aniqrog'i Madridning Real jamoasida darvozabon bo'lgan. 20 yoshida u avtohalokatga uchraydi va bundan buyog'iga futbol o'ynay olmasligini tushunib yetadi. Keyinchalik esa kunt bilan gitarani o'rganadi. Hozirda esa Realning sobiq darvozaboni jahon tanigan mashhur yulduz qo'shiqchilar qatoriga kiradi. Futbol sport turi dunyoda 6 mamlakatda taqiqlangan bo'lib, bularga misol sifatida Afg'oniston birinchilar qatorida, Kampuchiya va Grenlandiyani keltirishimiz mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarining Utah shtatida futbol maydoni qurish cherkovdan 1,5 mil uzoqlikda bo'lsagina ruxsat etiladi. Beysbol va golf maydoni uchun esa ushbu masofa cherkovdan 0,5 mil uzoqlikda deb belgilangan. Futbol vatani sanalgan angliyalik muxlislar albatta futbol muxlislari. Eng qiziqqon va tartibsiz muxlislar sifatida jahon futbolida muhim o'rin tutadi. Bu mamlakat futbol fanatlari yiliga davlat g'aznasiga futbol sabab 40 million funt sterling zarar keltirishar ekan. 1969-yil 3-noyabrda Buyuk Britaniyada Tottenhamning Surrey va Hawley klublari o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuv futbol tarixiga eng tartibsiz va eng ko'p futbolchi jazolangan o'yin nomi bilan kirgan. Ushbu ikki jamoa o'rtasidagi uchrashuv shu darajada bahslarga sabab bo'lganki, o'yin jangga aylanib ketgan. Bir futbolchi maydondan to'g'ri shifoxonaga olib ketilgan bo'lsa, qolgan hammasi, ya'ni 21 tasi ham jazolangan. Braziliyalik himoyachi Pineyro futbol tarix kitobiga o'z nomini o'z jamoasi darvozasiga eng ko'p gol urgan futbolchi sifatida o'chmas harflar bilan yozib qo'ygan. Uning natijasi rekord hisoblanib, Pineyro o'z darvozasiga faoliyati davomida 10 ta gol urgan. Endi eng qizig'i, Pineyro 25 yoshga to'lganda jamoadoshlari unga o'z darvozasi qayerdaligini topa olish uchun kompas sovg'a qilishgan. Futbol tarixidagi eng notinch o'yin, aniqrog'i eng shovqinli uchrashuv 2005-yilda Angliyaning Liverpool va Chelsea klublari o'rtasidagi uchrashuv hisoblanadi. Chelsea darvozasiga Liverpoolning golidan keyin muxlislar shu darajada qattiq baqirishganki, bu baqiriq Guinnessning rekordlar kitobiga ham kirib ulgurgan. Uning kuchi 130.7 desibelni tashkil qilganini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. 1959-yilda Germaniyaning Gelsenkirchen shahrida futbol maydoni ma'muriyati adashib, gandbol va futbol uchrashuvini bir kunga, bir xil vaqtga belgilashgan. Uchrashuv kuni hech bir sportchilar maydonni natijasiz tark etishni istashmagan. Shuning uchun shu kuni maydonda 4 jamoa bir xil vaqtda harakat qilgan va uchrashuv oxirigacha shunday davom etgan. Italiyalik darvozabon Grosso hakamga uchrashuvda ko'zingga ko'zoynak taqib yur degani uchun nafaqat o'yindan, balki futboldan chetlashtirilgan. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, Grossoning shaxsiy optika do'koni bo'lib, u yerga haligi hakam ko'zoynak uchun ko'p borgan ekan. Bu shov-shuv Grossoning futbolda qolishi va hakamning uning do'konidan ko'zoynak sotib olishi bilan yakunlangan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Videorolikni do'stlaringiz bilan baham ko'ring.